Biz chet elda yashaymiz. Erkak kishi ayol doktorga borishi joizmi? Masalan, tish doktori yoki ayol sartaroshga. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida erkak ayolga unaqangi tishni masalan masalasida yoki soch masalasida qo'l bilan ushlatishi, masalan yaqin masofada bunday turishi, ayol kishi masalan tishini muolaja qilish uchun juda ham yaqin ishlovlar bo'ladi. Yaqin masofa bo'ladi orada va shunga o'xshagan narsalar bu haromligi. Mumkin emasligi, illo zarurat uchun bo'lsa, o'shandan boshqa narsa bo'lmasa, zarurat uchun bo'lsa ruxsat beriladi. Xuddi ayol kishi masalan tug'moqchi bo'lsa, tug'diradigan odam erkak bo'lsa masalan, hech yo'q boshqa iloji yo'q, yoki operatsiya qilish kerak. Operatsiya qiladigan odam faqat erkak. Mana shunday holatlarda shar'an ruxsat beriladi. Ya'ni shariatda bir qoida borki, bir narsa boshqa bir e'tibor uchun harom qilingan bo'lsa, ya'ni muharramli g'oyrihi degan narsa deyiladi bu. Boshqa bir e'tibor uchun harom qilgan narsalar hojat uchun halol deyiladi. Masalan, nima uchun begona erkak bilan ayol bir xonada xoli qolishi mumkin emas? O'zi aslida xoli qolishdi o'zi uchunmi yoki boshqa bir narsa e'tibori uchunmi desak, javob nima? Boshqa narsa e'tibori uchun. U zinoga olib kelish ehtimoli bor, o'shaning uchun. O'sha narsa borligi uchun bu narsa mumkin emas deyiladi. Ana shunaqangi qaytarilgan narsalar agar ehtiyoj bo'lsa, o'sha narsaga ruxsat beriladi. Masalan, ayol kishi erkaklardan hijoblanib yuradi, lekin nikoh paytida nikohlanaman desa, sovchi bo'lib borganda, masalan, uylanmoqchi bo'lsa, yuzini ko'raman desa, ko'rishishi mumkin, masalan. O'shanda gaplashishi, ko'rishishi mumkin, chunki kelajakdagi nikoh o'sha narsani ustiga qurilgandan keyin bu narsa shar'an halol qilingan. Xo'p, hozirgi masalada, hozir aytilgan savolda erkak kishi tishini masalan ayolga ko'rsatishi, u ham xuddi shunday narsa. Ehtiyoj uchun bo'lsa bo'ladi, lekin ehtiyoj bor deb aytish qiyin masala. Bu hozir ikkala holatda ham tishini ko'rsatish yoki sartaroshlik masalasi yana ham masalan. Erkak kishi faqatgina ayol sartaroshga borishga nima muhtoj bo'lib qolgan joyini men bilmadim buni. Har qanday chet ellarda ham biz bilganimiz, masalan, erkaklar bor, qanday istasa odam topadi. Juda bo'lmasa sochini albatta bir qanaqadir ko'rinishda qilish shart emas-ku, olib tashlasin, tagida olib tashlasin bo'ladi. U sochni nima qilib yurish shart emas, birov ko'rsatib nima qilish. Shuning uchun bu masalalarda ayol kishini oldiga borishga hojat bor deb bilmaymiz, soch masalasida. Tish masalasida balkim hojat bo'lib qolishi mumkin, agar mabodo erkak topilmay qolsa, lekin buni ham erkak topilmay qolib ayol bo'lib qoldi deyish qiyin narsa. Aksi ko'pincha musulmonlar ko'pincha muammoga kirgan narsa buni aksi ayol kishi erkak doktorga ko'rsatsa bo'ladimi degan narsa bo'lib qoladi ba'zan. Ayol doktor kamligidan, masalan tish doktorlarining ichida ham ayol doktor kamligidan faraz qilaylik, agar mabodo aytganichalik ham agar hech bo'lmasa tish bu zaruriy narsalardan, tishi og'rigan odam keyin u boshqa narsa tatimaydi unga, sog'lik bu zaruriy narsalardan. O'shanday bo'lgan paytda o'sha agarda shu ayoldan boshqa odam topolmasa borsa bo'ladi. Lekin bunaqangi topolmay qoladi degan narsani tasavvur qila olmaymiz. Sartarosh masalasi-ku, undan ko'ra yengil. Ya'ni bu narsa ayol kishiga borishga majbur bo'lib qoladi degan joyi yo'q. O'tishdiki boshqa narsa. Ammo sartaroshdikini o'zi ya'ni har qanday bir yonidagi do'stiga ham aytsa, bir soch oladigan haligi nima bilan uskuna bilan mashinka bilan deymiz-ku, o'sha sochini olib tashlasa bo'laveradigan narsa. Bu uchun albatta ayol kishiga borib, nomahram bilan bunaqangi harom ishni qilishiga ehtiyoj yo'q. Vallohu a'lam.